Пойтахтымызда рақобатбардош кадрлар тайёрлашда, таълим ва меҳнат бозори ҳамкорлиги мавзуида халқаро семинар ташкил этилди. Унда 50дан ортиқ вазирлик ва идоралар раҳбарлари, мутахассислари ҳамда мамлакатимиздаги таълим соҳаси бўйича фаолият юритаётган халқаро ташкилотларнинг раҳбарлари ва экспертлари иштирок этмоқда. Zamonaviy raqobatbardosh kadrlar, ular qanday bilim va ko'nikmalarga ega bo'lishi kerak, ularni tayyorlashda qaysi jihatlarga e'tibor qaratish lozim. Ayni masalalar seminar ishtirokchilarini bir davraga jamladi. Aytilganidek, bugun talabalar ta'lim oladigan oliy dargohlar, unda o'qitiladigan fanlar, foydalaniladigan ta'lim dasturlari xalqaro andozalarga hamda mehnat bozori talablariga, ish beruvchilar ehtiyojlariga javob beradigan bo'lishi kerak. 2021-2022 o'quv yilidan boshlab barcha davlat oliy ta'lim muassasalari o'qitishning kredit modul tizimiga o'tdi va talabaga yo'naltirilgan yondashuv asosida ta'lim tashkil etilishi belgilandi. Endi oliy ta'lim muassasalari o'quv reja va dasturlarini mehnat bozori talablaridan kelib chiqqan holda ishlab chiqishlari mumkin. Kadrlarga qo'yilayotgan talablar o'zgardi. Chunki bugungi kunda respublikamizga ilg'or texnologiya kiryaptimi, innovatsion g'oyalar kiryaptimi, albatta bu ishlarni amalga oshiradigan kadrlar kerak. O'tgan yil kasb-hunar ta'limi tizimi bo'yicha o'sha kasb standartlari asosida ta'lim standartlarini yaratish bo'yicha muhokama qilganmiz. Shu bir yil ichida 1000dan oshiq kasb standartlari asosida dasturlar tayyorlandi. Mana bugun endi navbat oliy ta'lim tizimiga keldi. Hozir 6- va 7- daraja bo'yicha biz bakalavriat va magistratura bo'yicha talab qilayotgan dasturlarni amalga oshirishimiz kerak. Seminarda xorijiy ekspertlar tomonidan milliy malakalar ramkasini joriy etishda xalqaro tajriba o'rtoqlashildi. Hozirgi kunda professional ta'lim tizimida o'quv uslubiy qo'llanmalarini ishlab chiqish va talabalarni kasbga tayyorlashda foydalaniladigan yo'riqnomalarni ish beruvchilar, mehnat bozori ishtirokchilari bilan hamkorlikda tayyorlash muhim ahamiyatga ega. Ayni yo'nalishda ko'p davlatlarda, xususan O'zbekistonda ham nomutanosibliklar kuzatilgan. O'qitish jarayoni bilan haqiqiy mehnat bozori talaba o'rtasida uzilish mavjud. Kadrlar tayyorlovchi va ish beruvchi o'rtasidagi uzviylikni ta'minlashga qaratilgan loyihalar esa mazkur muammolarni bartaraf etish imkonini beradi. Shuningdek, raqobatbardosh kadrlar tayyorlashda ta'lim sifatini ta'minlash, ayni yo'nalishda oliy ta'lim tizimidagi dolzarb vazifalar hamda ishlab chiqarish jarayonida kadrlarga qo'yiladigan talablar, malakalarni baholash tizimini takomillashtirish kabi qator masalalar yuzasidan atroflicha fikr almashildi.